Agar, deyaptilar Rasulimiz alayhissalom, bir mo'min banda 40 yoshga kirsa, bu gap, azizlar, mo'min, musulmon, taqvoli banda haqida ketyapti. Xaffafallohu hisabahu, dedilar payg'ambarimiz alayhissalom. Shu bandani Olloh hisobini yengillashtirib qo'yar ekan. Ichingizda 40 ga kirganlar bo'lsa, Allohga shukur aytishimiz kerakki, Olloh bizni hisobimizni yengillashtiryapti. Hali aytganimdek, o'zi umr beryapti va o'zi buni mukofotini ham beryapti. Va iza balag'a sittina sana razaqahullohu inabata ilayh. Agar 60 yoshga kirsa, Olloh uni inobatga rizqlantirib qo'yar ekan. Tavba qilishlikka, tariqat, yaxshi yo'lga yo'llab qo'yar ekan, azizlar. 60 ga kirgan odamda o'z o'zidan mana shunaqa to'g'ri yo'l, taqvo, muhabbat, go'zal bir axloqlar, ya'ni Rasulimiz alayhissalotu vassalamning tariqatlari u odamni qalbiga kira boshlar ekan. Buni o'sha yoshdan o'tganlar o'zi yaxshi biladi. Alloh o'zi ilhom berib qo'yadi. Iza balag'a sab'ina sana. Agar 70 yoshga kirsa, ahabbahu ahlus samo, dedilar. U insonni samo ahli yaxshi ko'rib qoladi, ya'ni farishtalar yaxshi ko'rib qoladi. Uyingizda 70 yoshga kirgan otangiz yoki onangiz bo'lsa, bilingki, sizni xonadoningizda osmon ahli yaxshi ko'radigan bir zot bor. Shuning uchun ham ularni yuziga qarasangiz, bir farishtalik bo'lib qolar ekanda. Go'zal bo'lib qolar ekan, nur, munavvar bo'lib qolar ekanlar. Chunki o'sha ahli samo yaxshi ko'rganligi uchun. Iza balag'a 80 sana. Mo'min musulmon bandaga Alloh umr berib, ibodatli go'zal hayot berib, taqvoli hayot berib, 80 yosh bersa, tabbatallohu hasanatihi va maha anhu sayyiatihi, dedilar. O'sha bandani Olloh qilgan barcha savob amallarini daftarida sobit qatirib qo'yarkan, gunohlarni o'chirtirib yuborar ekan. Ilohim, hammamizni mana shu yoshga Alloh nasib qilsin.